Assalomu alaykum aziz vatandoshlarimiz. Mana Boburjon ukamizning nomidan, onasi Dilnozaxonning nomidan hozir Qur'on kitob taqdim qilyapmiz. Chiroyli qilib pechatlarni qo'yapmiz bunga. Mana bunaqa o'zining pechatlari bo'ladi. Bunisi bo'lmasa, ichkarida haramda qabul qilinmaydi. Hozir Dilnozaxonning nomiga ushbu kitobni qo'yib chiqamiz inshaalloh. Mana Qur'onni vaqf bo'limiga topshirdik. Endi bu yerda masjidni qayerida Qur'on kitob kam bo'lsa shu yerga joylab qo'yamiz. Alloh taolo kitobni kim o'qiydigan bo'lsa, har bir harfidan hosil bo'ladigan ajr savoblarni shu insonga doimiy tarzda yetib turishligini va qiyomatda foydalari uchun hujjat bo'lishiga nasib qilsin.